Assalomu alaykum. Katta leytenant Rahmon. Assalomu alaykum aka. Hujjatlaringiz. Mana. Xo'sh, qani? Mashinada nima bor? Mebellar. Ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Oching. Bugun atayin sizlarga o'z qo'lim bilan taom pishirib beray dedim-da. Qoyil, qoyil. Qani, oldik. Ish qilib, rahmat. U yigit ishonchlimi? Xavotir olmang. U yigit o'zimni jiyanim bo'ladi. Ishonchiga men kafilman. Onasi ham shu yerda yashaydi. Ha, yaxshi unda. Har zamonda bir xabar olib turishimiz kerak ekan. Albatta. Ay yigitlar. Nega uyimga bosirib kiryapsizlar? Ko'rmayapsizlarmi, mehmonlar bor. Mehmondorchilikni endi boshqa joyda davom ettirasiz. Tushunmadim. Nega? Boshqarmada tushuntiramiz qolganini. Bularni olib chiqib ketinglar. Maxsus guruh tintuvni boshlaylar. Xo'p bo'ladi. Biz bilan yuringlar. Eshitaman. Alo, Taxmin opa. Tinchlikmi, nima gap? Surayyo xola sizni tinmay so'rayaptilar. Ahvollari og'ir. Nima? Akmal qayerda? Ular Olmataga ketganlar. Mashina haydab. Qo'rg'onda esa hech kim yo'q. Hovliqma. Nimalar deyapsan? Mehmonlarchi? Hammalarini militsiya olib ketdi. Esing joydami seni? Nimaga militsiya olib ketadi? Bilmadim, Taxmin opa. Lekin kemasiz bo'lmaydi. Surayyo xolani kasalxonaga olib borishimiz kerak. Lekin bormayaptilar. Sizni ko'rmasdan ketmasa ekanlar. Iltimos, kela qoling, opajon. Shokir akaga ayt, yordamlashib tursinlar. Qo'rg'onda hech kim qolmagan. Hamma ketib qopti. Militsiya uni tintuv qilayotganda hamma qo'rqib qochib ketibdi, Taxmin opa. Bu yerda Surayyo xola og'irlashib qolganlar. Yaxshi ham chiqib qolganim. Tez yordam shu yerda. Sizni kutyapmiz, opajon. Hozir yetib boraman. Soji. Soji. Uf, nuqul kerak payt bo'lmaydi. Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Assalomu alaykum. Va alaykum, kiring.
Biz Hafiz Mumtazbekni to'y hashamlarda, xursandchilik davralarida ko'rib o'rganganmiz. Shu bois ham bugun sizni bu yerda qabul qilishimdan xijolatdaman. Men sizni eslolmadim. Buna ahamiyati yo'q. Eng muhimi, men sizni gunohsiz bo'lib chiqishingizni istardim. Meni hali hech kim biron bir gunoh bilan ayblagani yo'q, janob podpolkovnik. Shubhamiz bor xolos. O'zingiz tushunasiz. Ikkovimiz uncha-muncha ishlar bilan oralashadigan tashkilotda o'tirganimiz yo'q, Hofiz. Iltimos. Tezroq maqsadga o'tsangiz. Yaxshi. Shumi? Sizni tanishlaringiz? Ha. Ular nima qildi? Endi bu yog'ini diqqat bilan eshiting. Bu janoblar katta miqdorda narkotik moddalar sotish bilan shug'lanadilar. Biz ularni anchadan beri kuzatamiz. Mana shu safar endi ular sizdan foydalanmoqchi bo'lishdi. Ular sizning firmangiz uchun jo'natilgan mebel orasida ichiga katta miqdorda qora dori qo'yilgan maxsus garniturni ham qo'shib olib kelishdi-da, uni Toshkent orqali Olmaotaga o'tkazmoqchi bo'lishdi. Gap bu yerda deng. Endi hamma gap. Siz ular bilan qanaqa qilib tanishgansiz? Sizlarni o'rtada bog'lab turgan narsalar nima? Firmangizga kelgan yukni qaysi yo'l bilan, kimlar orqali, qaysi maqsadda rastamoshkasiz tushirgansiz? Qolaversa, Olmaotaga jo'natilayotgan mebel ichida ko'p miqdorda qora dori bo'lganidan xabaringiz bormidi? Shularni aniqlab olishimiz kerak. O'limdan xabarim bor. Lekin bu narsalardan xabarim yo'q. Mumkinmi bilsam? Olmaotaga jo'natgan mashinam hozir qayerda? Mashinangiz ham, odamlaringiz ham ishonchli joyda. Xavotir olmang. Siz faqat yuk uchun javob bersangiz bo'ldi. Yuk uchun? Yuk uchun uni egalari javob bersin. Endi gap bunday. Hozirgina men ta'kidlab o'tgan savollarga birma-bir to'liq javob tariqasida tushuntirish xat yozib berasiz. Bu Surayyo. Bu Surayyo. Xurshida o'lgan. Bu ham o'lsin. Ha.
Taxmina. To'xta. Ketma, Taxmina. Taxmina. Meni o'ldirib qo'yishadi. Ketma, Taxmina. O'lishni xohlamayman, Taxmina. Ketma. Taxmina qaytmaydi. Uni sen o'ldirgansan. Endi u seni o'ldiradi. Gapir. Uni sen o'ldirgansan, ha? Gapir deyapman. Do'zaxi. Tan ol. Taxmina tirik. Tavba qil, Surayyo. Men tavba qil. Men o'ldirganim yo'q. Uni sen o'ldirgansan. Ayt. Gunohingdan forig' bo'l. Do'zaxi. Sen do'zaxisan. Taxmina. Taxmina. Meni kechir. Meni kechir, Taxmina. O'zingizni bosing, Surayyo xola. O'zingizni bosing. Meni aybim yo'q. Nima bo'ldi sizga? Qanaqa gunoh? Nimani kechiray? Sen o'lasan. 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 Do'zax. Yo'q. O'lasan. O'lasan. Men o'lmayman. Yo'q, yo'q. Taxmina kechirmaydi. Hech qachon kechirmaydi. Kechirmaydi. Taxmina. Meni kechir. Meni kechir. Kechir o'g'il, Taxmina. Gapiring. Qaysi gunohingizni kechiray? Taxmina. Sen ket. Ket bu yerdan. Mumtoz. Mumtoz. Xurshida bilan bo'lgan. Men bilan ham bo'lgan. Akmal. Mumtozdan. Mumtozning o'g'li. Mumtozning o'g'li. Yo'q. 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 Ket. Yordam beringlar. Meni kechir. Meni kechir. Albatta. Meni aybim yo'q. Tinchlaning, tinchlaning. Iltimos. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'ldirmanglar. Meni o'ldirmanglar. Hech kim sizni o'ldirmoqchi emas. Men o'lgim yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi. Meni o'ldirmanglar. Yo'q.
sizga ishonganim uchun qonunga xilof ravishda javob beryapman. Bojxona masalasini hisobga olmagan holda begunoh hisoblanasiz. Shahardan tashqariga chiqmay turasiz bir muddat. Rahmat. Katta rahmat sizga. Minnatdorman. Yaxshi kuningizda xizmatda bo'laylik. Haligi jiyanimni ham qo'yib yuborasiz, tushuntirdim-u sizga. Bilasizmi, u ishga bugun qo'shildi. Ularni haydovchisi betob bo'lib qolganiga meni iltimosim bilan yo'lga chiqqandi. Uni onasi kasal. Uni bu ishlarga aloqasi yo'qligini bilamiz. Qamoqdan chiqqaniga 2 kun bo'lgan. Biz hammasini kuzatganmiz. Nima? U qamalganmi? Ha? Xabaringiz yo'qmidi? Yo'q. Mayli. Uzr. Uzr. Salomat bo'ling. Menga yana qanday jazolaring bor, ey Xudo? Ko'rgiliklar evaziga nima qilishim kerak? Men uchun bu yorug' dunyoda yashashni endi nima qizig'i bor? Men endi Akman, O'ktam. Zilola singarlarning yuziga qanday qilib qarayman? Kunimdan o'lib ketganim. Hamma-hammasidan qutulganim yaxshi emas. Biroq Mumtozchi u yana yashayveradi. Yana boshqalarni aldab o'z farog'atini davom ettiraveradi. Yo'q. Yo'q. Men o'zimdan avval uni gumdon qilaman. Men undan o'ch olaman. O'ziga, mol dunyosiga o't qo'yaman. Qo'yaman. Mina. Nimalar qilyapsan? Ha. Keldingmi do'zaxi? Itdan tarqagan shayton. Bugun shu uydan o'liging chiqadi. Yo'q. O'liging ham chiqmaydi seni. Suyagingga olovda eritib yuboraman. Toki seni ko'mishgan yerni ham harom qilma. Esing joyidami? Nimalar deyapsan o'zi? Surayyo hammasini aytdi. Sen shaytonga o'lim. Sen kimga do'q qilyapsan? Bilasan-ku, Surayyo kasal.
seni aldagan. U alaqsiraydi. Men artistlik qilma. Artistlik qilma. Hamma iflos ishlaringni bilaman. Taxmin. O'zingni bos. Hammasini o'zing o'zing tilab olyapsan. Ha, qancha? Bugun men seni o'ldiraman. Tushunyapsanmi? Hali senmi meni o'ldiradigan? Go'shingni burdalab itlarga tashlayman, tushundingmi? Hali senmi? Taxmina, tur. Taxmina, yaxshimisan? Ketdik. Choshmang. To'xtang. Hozir. Taxmina. Yur. Taxmina, yura qol. Maras. Akmal. Kechirasiz. U fohisha taxmini kimingiz bo'ladi? Taxmini meni hech kim bo'lmaydi. Tushunarli. Nimasi tushunarli? Nimasi bo'lardi? Shuncha joydan uni bekorga qidirib kelmagandirsiz axir? Taxmini marhum do'stimning qizi bo'ladi. Marhum do'stingizning qizi shu darajaga yetib borguncha indama yuraveribsiz-da? Menga qarang. Siz haftadan kim bilan gaplashib turganingizni hisobga olmayapsiz. Men bu yerga so'roqqa kelgan ayblanuvchi emas, balki shu ishni o'rganayotgan jurnalistman. Bu birinchidan. Ikkinchidan, taxminan fohisha deyishga haqqingiz yo'q. Siz ham kim bilan gaplashayotganingizni bilib oling. Biz taxminani kimligini allaqachon anglab bo'lganmiz. Hatto uni bundan ilgari ham o'tirib chiqqanini juda yaxshi bilamiz. O'rtoq jurnalist. Buni o'zim ham bilaman. Biroq taxmini o'z qilmishi uchun qonun oldida javob berib bo'lgan. Bu yerga hech kimni bekordan bekorga olib kelishmaydi, bilib oling. Lekin hali ma'lum ham bo'lar. Taxminani bu gal gunohsiz chiqishiga ishonch mukammal. Bilasizmi? Ayol kishi o'z xonadoniga, mol-mulkiga, erini,
va o'g'ay o'g'lini qo'shib o't qo'yib yuborishi ehtimoldan ancha yiroq. Lekin u aybini tan olyapti. Demak, buni bir sabab bor. Qo'rg'onga taxmin emas. Men o't qo'ydim deb yana bir yigit tan olyapti. Ismi Akmal. Xo'sh, bu fohishani taxminani himoya qilib, shunchalar og'ir jinoyatni bo'yniga olishni unga nima keragi bor? Xo'sh? Men faqat taxminani ko'rib ketish uchun kelgan odamman. Kutib turing. Hozir chaqirtiraman. Dadamning do'sti, yolg'iz yodgorim siz. Tinchlan. Tinchlan Taxmina. Sen yaxshisan. Yo'q. Men yomonman. Ko'rib turibsiz-ku. Unday dema. Kel, o'tiraylik. Qana. Sira kutmagandim. Lekin baribir bir kunmas bir kun uchrashishimizni bilardim. Faqat shu yerda uchrashamiz deb o'ylamagandim. Nega unday qilding taxmina? Siz ham ko'p narsalardan bexabarsiz, Bahodir aka. Toshkentga kelganimga bir haftadan oshdi. So'rab surishtirib, uncha-muncha narsadan xabar topganman. Men ular bilan birga o'lib ketishim kerak edi. Bahodir aka, siz meni tushunasiz. Tushunaman, lekin... Gapiring. Iltimos. Menga achinishni, nasihat qilishni hojati yo'q. Nasihat qilmoqchi emasman. Ammo achinmaslikni iloji yo'q. Uyni men yoqdim. Buni tan olishim, jazoimni o'tashim kerak. Erkinlikda hech boshim baxtsizlikdan chiqmadi. Balki to'rt devor ichida baxtli bo'larman. Ana u yigit Akmala. Hayotdagi sanoqsiz xatolarim va gunohlarimdan biri. O'zim baxtiqaro bo'lganim yetmaganidek, uni ham baxtsiz qildim. Yagona yechim. Men qamalishim kerak. Ozodlikka chiqsam yana uni baxtsiz qilishdan qo'rqaman. U meni unutsin. Unutsin, Bahodir aka.
Shuncha yillik hayotimdan tushunib yetganim shu bo'ldiki, bu foniy dunyo ekan. Balki bu dunyosiz yashab bo'lmas. Chunki u faqat salbiy hissiyotlardan iborat emas. Unda quvonch, baxt, orzu, havas, sevgi va boshqa yoqimli tuyg'ular ham bor. Ammo baribir ular ham juda qisqa umr ko'radi. Biz bu hayotni ne'matlariga ortiqcha hirs qo'ymasligimiz kerak. Har kim vaqti kelib so'nggi nafasini oladi. Tushunib yetishimiz kerak bo'lgan haqiqat esa aslida mana shu. Biz mudom imtihondamiz. Va bu imtihonni tugash vaqti bor. Yaratguvchi zot bor. Qafasdagi mitti qushgina, ne xayollar surding jimgina. Darding bo'lay menga aytgina, ozodlikni ko'rmagan qushim, dunyolarga sig'magan qushim. Qanotingni qayirdilarmi, gulzoringdan ayirdilarmi, tuzog'iga chaqirdilarmi. Dardan pinhon saqlagan qushim, dunyolarga sig'magan qushim. Jamolingga oshiq bo'ldilar, yo'llaringga og'u to'kdilar. Sayramasang mudom so'kdilar, alamlarda sayragan qushim, dunyosiga sig'magan qushim. Darding qo'shib sayra qushkinim, toki larzaga kelsin osmonlar. To'xtamasdan sayra qushkinim, zora rahim etsalar yomonlar. Darding qo'shib sayra qushkinim, toki larzaga kelsin osmonlar. To'xtamasdan sayra qushkinim, zora rahim etsalar yomonlar. Balki kutar yoring bor dura, diydoringdan umidvor dura. Yo'llaringga intizor dura, qadri uchun sayragan qushim, makoniga sig'magan qushim. O'ylamagin aybim bormi deb, balki dunyo shunga tormi deb. Barcha qushlar mendek xormi deb, har tong yig'lab sayragan qushim, dardin pinhon saqlagan qushim. Keng dunyoying etdilar tor, xush ovozga bo'ldilar zor. G'amgin bo'lma bo'l umidvor, ozod bo'lib uchar san qushim.
samolarni quchirsan qushim. Darding qo'shib sayra qushkinim, toki larzaga kelsin osmonlar. To'xtamasdan sayra qushkinim, zora rahim etsalar yomonlar. Darding qo'shib sayra qushkinim, toki larzaga kelsin osmonlar. To'xtamasdan sayra qushkinim, zora rahim etsalar yomonlar.